Toshkent Toshkent yo'nalishi bo'yicha promo reyslarimiz o'z faoliyatini amalga oshirmoqda. Haftaning har seshanba, juma kunlari 18:10 da jo'nab ketadi. Hozir paytda men sizga savollar bermoqchiman. Juda ham ko'p savollar kelib qoldi, o'z-o'zimizdan miyamdan chiqdi. Menga mobil telefonimga ko'proq quvvatlantirish oldirishim uchun asabni zaryadka tiqadigan joy kerak. O'sha Bu yangilik emas. Albatta bizning avtobusimizning har bitta o'tiradigan joyida, o'rindiqlarida, tepasida zaryadlik joylari mavjud. Bemalol xavotir olmasangiz bo'ladi. Yo'lda ozgina to'xtaydimi? Aholi uchun ham kerak. Albatta to'xtab To'xtab ketishadi. 4 soatda to'xtaydi, ya'ni almashadi. Yuklarchi, yuklar necha kilogramgacha kilogacha? Bitta yo'lovchimiz uchun 50 hamda 60 kilogramgacha yuklarni o'zlari bilan birga olib ketishi mumkin. Naprimер, undan ko'proq bo'lsa, pul to'lanadi. Pul to'lanadi. Shunda ortiqcha yana yuk olib kelinsa, to'g'rimi? Albatta. To'g'ri. Bu yerdagi bilet narxi-navosi necha pul? Aynan Kazan yo'nalishimiz bo'yicha 715 ming bilet narxi. 715 ming. Boshqa tumanlar bo'yicha-chi? Ular bo'yicha yo'nalishga qarab ko'tarilib boradi. Unda ham qimmat emas. Bu yerda nechta o'rindiq bor shunda? O'rindiqlarni ko'rishingiz mumkin. Tepaga chiqqanimizda 65 ta o'rindiq. 65 ta. Yo'lovchilar uchun. Ozgina tanam qiynaladi-da, agar qattiq joy bo'lsa. O'rindig'imizda bemalol orqarog'iga yotqizib, bemalol yotib ketish imkoniyati bor, mavjud. Odamga siqilib ketmayman shunda, to'g'rimi? Yo'q, albatta. Bo'ldi. Savollarimga javob topdim. Va nihoyat o'zimga kerakligini. Agar sizni ham xuddi shunday savollar qiynayotgan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat bo'ling.